Assalomu alaykum. Xabaringiz bor. Yoshlar bilan ishlash tizimini yangi darajaga olib chiqish, ularni ijtimoiy, huquqiy va psixologik qo'llab-quvvatlash, kasb-hunarga o'rgatish va bandligini ta'minlash ishlarini samarali tashkil etishning doimiy moliyaviy manbalari va ulardan foydalanish tartibini belgilash maqsadida kecha 11 mart kuni O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining yoshlarni ijtimoiy qo'llab-quvvatlash bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori qabul qilindi. Demak, qaror bilan bog'liq ma'lumotlarni birma-bir sanab o'tamiz. Qarorga muvofiq mamlakatimizning har bir tuman va shaharlarida yoshlar daftariga kiritilgan yoshlarning ijtimoiy iqtisodiy muammolarini hal etish maqsadida tuman va shaharlarda tashkil etilgan yoshlar daftariga kiritilgan yoshlarni qo'llab-quvvatlash jamg'armalarining quyidagi doimiy moliyaviy manbalari va ulardan foydalanish tartibi belgilandi. Demak, jamg'arma mablag'lari quyidagi manbalar hisobidan shakllantiriladi. 1. Qoraqalpog'iston Respublikasi byudjeti, viloyatlar va Toshkent shahar, shuningdek tumanlar, shaharlar, mahalliy byudjetlarda shakllangan qo'shimcha manbalarning 15% miqdorida har chorakda ajratiladi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining sud hujjatlari va boshqa organlar hujjatlarini ijro etish tizimini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi 2020 yil 24 noyabrdagi PF 6118 son farmonining 12 bandiga muvofiq jinoyat natijasida davlatga yetkazilgan zarar, davlat bojlari, jinoiy va ma'muriy jarimalar, davlat foydasiga boshqa turdagi undiruvlar hamda davlat daromadiga o'tkaziladigan olib qo'yilgan mol-mulk sotishga oid ijro hujjatlari bo'yicha kelib tushgan mablag'larning bir qismi yoshlar daftari jamg'armasiga yo'naltiriladi. Xorijiy, xalqaro moliya institutlari va boshqa xorijiy donorlarning texnik ko'mak mablag'lari va grantlari jalb etiladi. Homiylik xariyalari va qonunchilik hujjatlari bilan taqiqlanmagan boshqa manbalar ham bo'lishi mumkin. Demak, yoshlar daftari jamg'armasi yuridik shaxs hisoblanmaydi va uning mablag'lari tuman, shahar g'aznachilik bo'linmalariga alohida ochilgan shaxsiy g'azna hisob varaqalarida yig'iladi hamda mablag'lardan foydalanish bo'yicha hisob va hisobotlar tuman, shahar hokimliklari hisobot bo'limlari tomonidan kiritiladi. Ma'lumot uchun aytib o'tmoqchiman, bugungi kunda yoshlar daftari jamg'armalariga 144.8 milliard so'm miqdorida mablag'lar shakllantirilgan bo'lib, shundan 117.5 milliard so'm hududiy va mahalliy byudjetlarning orttirilgan qismidan, 26.6 milliard so'm majburiy undiruvlar hisobidan hamda 710 million so'm miqdordagi mablag' homiylik mablag'lari hisoblanadi. Jamg'arma mablag'lari quyidagilarga yo'naltiriladi. Yoshlar daftariga kiritilgan moddiy ahvoli qiyin yoshlarga bazaviy hisoblash miqdorining 4 baravarigacha miqdorida, ya'ni 980 ming so'm miqdorida bir martalik moddiy yordam ko'rsatiladi. Yoshlarni tadbirkorlikka va kasb-hunarga o'qitish bo'yicha nodavlat ta'lim tashkilotlariga sarflangan xarajatlarning 75%gacha qismi qoplab beriladi. Bunda yoshlarning tadbirkorlikka o'qitish xarajatlarining har bir bitiruvchisiga bazaviy hisoblash miqdorining 4 baravaridan ortiq bo'lmagan qismi, kasb-hunarga o'qitish uchun esa sarflangan xarajatlarning 1 oygacha, 1 oydan 2 oygacha, 2 oydan ortiq muddatli o'quv kurslari uchun tegishlicha bazaviy hisoblash miqdorining 4, 8 va 12 baravaridan ko'p bo'lmagan qismi qoplanadi. Yoshlar daftariga kiritilgan yoshlarga bazaviy hisoblash miqdorining 8 baravarigacha miqdorida urug'lik va ko'chatlar sotib olish uchun subsidiyalar ajratiladi. Demak, yoshlar daftariga kiritilgan yoshlarga tadbirkorlik faoliyati hamda o'zini o'zi band qilish maqsadida noturar joyning 12 oygacha ijara xarajatlarini ko'pi bilan 1 yilda bazaviy hisoblash miqdorining 25 baravarigacha, ya'ni 6 million 125 ming so'm miqdorida qoplab beriladi. Yoshlar daftariga kiritilgan yoshlarga tadbirkorlik faoliyatini boshlash va o'zini o'zi band qilish uchun zarur bo'lgan asbob-uskuna va mehnat qurollarini xarid qilish uchun bazaviy hisoblash miqdorining 40 baravarigacha, ya'ni 9 million 800 ming so'm miqdorida subsidiyalar ajratiladi. Mamlakatimizda oliy ta'lim muassasalarida ta'lim olayotgan temir daftariga kiritilgan oilalar farzandlarining to'lov kontrakt summasining 50%gacha, ya'ni 12 million 250 ming so'm miqdorda, ammo bazaviy hisoblash miqdorining 50 baravaridan oshmagan miqdorda to'lab beriladi.
Temir daftarga kiritilgan oilalarning ahvoli og'ir bo'lgan bemor farzandlarining mamlakatda yoki xorijiy davlatlarda davolanish bilan bog'liq xarajatlar bazaviy hisoblash miqdorining 50 baravari, ya'ni 12 million 250 ming so'mdan oshmagan miqdorda qoplab beriladi. Psixologik maslahatga muhtoj yoshlarga ixtisoslashgan nodavlat notijorat tashkilotlari hamda nodavlat ta'lim tashkilotlari tomonidan pulli psixologik xizmat ko'rsatilishi bilan bog'liq xarajatlar ham qoplab beriladi. Yoshlarning ehtiyojlari va xohish istaklarini o'rganish, natijalarida ularning iste'dodlarini qo'llab-quvvatlash, 5 muhim tashabbusni ro'yobga chiqarish va uning doirasidagi tadbirlarni moliyalashtirishga ham yo'naltiriladi. Demak, 3-chi Yoshlar daftari jamg'armasi mablag'larini shakllantirish, boshqarish va ulardan foydalanish maqsadida manfaatdor muassasalar rahbarlari va jamoatchilik vakillaridan iborat tarkibda vasiylik kengashi tuziladi. Unga ko'ra tuman shahar hokimining moliya, iqtisodiyot va kambag'allikni qisqartirish masalalari bo'yicha birinchi o'rinbosari vasiylik kengashi raisi, tuman shahar hokimining yoshlar siyosati, ijtimoiy rivojlantirish va ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha o'rinbosari vasiylik kengashi raisi o'rinbosari, Yoshlar ishlari agentligining tuman shahar bo'limi boshlig'i esa vasiylik kengashi mas'ul kotibi etib belgilanadi. Shuningdek, vasiylik kengashi namunaviy tarkibiga tuman shaharlarning mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash bo'limi boshlig'i, prokurori, ichki ishlar bo'limi, soliq inspeksiyasi, moliya bo'limi boshliqlari, aholi bandligiga ko'maklashish markazi direktori, mikrokredit bank, shahar tuman filiali rahbarlari, xalq deputatlari, tuman shahar kengashi deputatlari ommaviy axborot vositalari vakillari kiritilishi belgilangan. Vasiylik kengashi raisi va a'zolari yoshlar daftari jamg'armasini boshqarish bo'yicha faoliyatlarini jamoatchilik asosida amalga oshiradilar. Yoshlar daftari jamg'armasi mablag'larini tasarruf etuvchisi vasiylik kengashi raisi, ishchi organ esa yoshlar ishlari agentligining tuman va shahar bo'limlari hisoblanadi. Vasiylik kengashi raisi har chorakda Yoshlar daftari jamg'armasi daromadlari va xarajatlarining ijrosi to'g'risida xalq deputatlari tuman va shahar kengashlariga hisobot beradi. So'zimiz yakunida shuni ta'kidlab o'tmoqchimizki, Moliya vazirligining Davlat moliyaviy nazorati departamentining hududiy boshqarmalari mazkur nizom doirasida shahar va tumanlarda amalga oshirilayotgan ishlar uchun ajratilgan mablag'larni samarali va maqsadli ishlatilishi ustidan nazorat o'rnatadilar. E'tiboringiz uchun rahmat.